Dadasi, mashtumga мороженое tegdi. Ammo so'siramay o'la, polpiz. Art. Yosh bolamisan? Ey, romantika qilishni ham bilmaysiz. Katta xolang romantikasini qilamanmi? Bolang in qilib qo'ygan, bor orqasini tozala. Erimga insof kirib romantika qiladigan bo'lib qoptilar. Mo belda sanchiq bordi xotin, massaj qilib yubor, shunga chaqiruvdim. Sizni romantikangiz qursin. Yashamaylik ekanda. Xotin, senga sovg'am bor. Ataylab sen uchun Amerikadan keltirilgan moviy malina tamligi Flavisni yangichasini olib keldim. Bunday o'ylab qarasam tomog'im og'riyapti, o'zim ichib qo'yaveraman-da. U 7 yoshdan 70 yoshgacha ichyapti. Juda zo'r suvda qara. Dadasi Flavisni bunaqa bermaydi. Qanaqa beradi? Romantika qilib beradi. Esingizdan to'yimizdan oldin Flavislarni qo'llaringizda ko'tarib, oynamni tagiga kelib romantika qilib berardingiz. Boring chiqing shunaqa bering. Dinnoz! Va Dinnoz! Garang Dinnoz! Garangmi bu? Dinnoz! Xo'p. Uy, Flavis olib keldingizmi? Rahmat.